Sizning jigaringiz o'z yog'ining o'zida cho'kib borayotgan bo'lishi mumkinligini bilasizmi? Sizning esa bundan xabaringiz ham bo'lmaydi. Lekin tanangiz sizga signal beradi. Doimiy charchoq, o'ng tomonda og'irlik, terida muammolar. Gepatoz bu jigar hujayralarida yog' yig'ilib qolishi. Bu jarayonda metabolizm sekinlashadi, toksinlar chiqmay qoladi. Shuning uchun organizm izdan chiqadi. Uyqungiz buziladi, hazm qilish yomonlashadi, terida yallig'lanish ko'payadi, bo'g'inlar og'riydi va charchoq hissi yo'qolmaydi. E'tibor bering, jigardagi yog' hujayralari qon tomirlariga bosim qiladi. Bu toksinlarning to'planishiga olib keladi. Almashinuv jarayonlari buzilsa, doimiy charchoqdan qutula olmaysiz. Teri va bo'g'inlar ham shu toksinlarga yallig'lanish bilan javob beradi. Nima haqiqatdan yordam beradi? Minerallarga boy suv, yengil detoks va metabolizmni muvozanatlash va albatta sog'lom to'g'ri ovqatlanishga o'tish. Shuni bilib oling, kichik qadamlar katta o'zgarishlarga olib keladi. Agar sizda ham shu belgilar bordek tuyulsa, unda men bilan bog'laning. Profildagi havola orqali o'ting va siz bilan birga holatingizni individual tarzda ko'rib chiqamiz.